ikki xonali domla puliga uch xonali hovliga nima deysizlar? Assalomu alaykum hurmatli kattaqo'rg'onliklar. Biz hozir Kattaqo'rg'on shahri Radio Uzil mahallasiga yetib keldik. Mana shu uyimiz sotuvga qo'yilgan, narxi ham juda ham arzon. Videomizni oxirigacha ko'ringlar, hozir mana shu uyimiz obzor qilib chiqamiz. Chap qo'lda sanuzellarimiz. Mana buni ustida hojatxona bor. Hojatxona ham normal kattalikda. Mana hovlimizda ayvoni, bu yerda ikkita mashinani bemalol joylashtirsangiz bo'ladi. Mana tepadagi patoloylari yangi qilingan, mana darvozalari ham talabga javob beradi. Hammomimiz, hammomimiz ham ikki xonali, bir xonali hammomimiz. Mana ko'rishingiz mumkin, mana ichi, hamma sharoitlar bor. Hovlimizda kanalizatsiya tizimi ham bor, ya'ni suvlar chiqib ketadi. Alohida mashina chaqirib, hovlidagi suvni kerak suv bilan torttirmaysizlar, o'zi chiqib ketadi. Mana bular ham yangi qilingan. Yomg'ir tushib, devorni yemirmaydi. Juda ham chiroyli hovli. Yashil zonamiz ham normal kattalikda. Bu yerda 2-3 ta daraxt ekib yoki gullar ekib o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Hovlimizning xonalarini ko'rsatib o'tamiz. Kirishlarimiz bilan birinchi xonamiz oshxona. Mana oshxonamiz ham juda ham normal kattalikda. Endi bundan ziyodi bo'lmasa kerak. 2 sutli hovliga. Mana akvadan qilingan romlar. Yangi qilingan ekan, yangi qilingan romlar ekan. Mana buni ustiga ham akvadan yoki Alutexdan qilingan ekan. Keyingi xonamiz esa mehmonxonamiz. Mana xonamiz ham juda ham normal kattalikda turibdi. Bu yerda ham mana gaz turba kelgan ekan. Xo'p, keyingi xonamiz ko'rsatamiz. Bunisi ham juda ham katta xona ekan. Bu yerda mehmon kutsanglar ham bo'ladi. Mana kattalik normal, balandligini ham ko'rishingiz mumkin. Remont qilmasanglar ham bo'ladi. Juda ham chiroyli turgan ekan. Oxirgi xonamiz ko'rsatamiz. Mana xonamiz spalni. Mana ko'rishingiz mumkin. Xonamiz ham akfa eshikdan qilingan kirishi. Eng qizig'i tashqari tarafga uyda orqa tarafiga ham chiqish uchun joy qilingan. Bu yerda magazin qursanglar ham bo'ladi. Oldin adashmasam bu yerda magazin bo'lgan. Mana hovlini orqa tarafida bu. Juda ham ajoyib. Hurmatli do'stlar, hovlimizning narxi 26 ming AQSh dollari, ya'ni ham kami bor, savdosini qilasizlar. Kattaqo'rg'on shahar markazidan bu pulga hovli topish picha qiyinroq. Bitta ikki xonali domla puliga aytilyapti. Kimga qiziq bo'lsa, pastga yozilgan nomerlarga telefon qilasizlar. Suv, gaz, svetdan hech qanday muammo yo'q. Hammalaringizga kattakon rahmat.